Aziz yurtdoshlar, bugun butun dunyo xavotirda yashayapti. Mana shunday bir paytda maydonga haqiqiy qahramonlar, martlar chiqqan. Ular ko'rinmas dushman bilan jangga kirishgan. O'zlarini ayamay, vatanimiz, xalqimiz uchun bel bog'ladilar. Tibbiyot xodimlari, harbiylar, novvoylar, sotuvchilar, ichki ishlar xodimlari, haydovchilar, jurnalist va blogerlar. Ularning ham siz u bizdek oilalari, farzandlari bor. Ammo bugun hammasini chetga surib, biz uchun xizmat qilishyapti. Yaxshiyam shular bor. Shular borki, biz uyimizda xotirjam o'tiribmiz. To'g'ri, bugun oldingizda turolmaymiz, lekin qalban siz bilan birgamiz. Sizga duodamiz. Yaratganning o'zi sizni asrasin. Farzandlaringiz uchun, yaqinlaringiz uchun, biz uchun.